Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva qo'y, mana shunday qo'zi qo'chqor ishqibozlari. Do'stlar, hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'idan Xurshidbek do'stimizni xonadonlariga keldik. Xo'p, mana bu yerda sotiladigan qo'ylar bor ekan, shularni narxini qo'ldan kelgancha chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bittadan like bosib qo'yasizlar, kanalimizda mehmonlar obuna bo'lib qo'yishni unutmaysizlar. Bugun hafta kuniga seshanba, 8 aprel. Bu yog'ida Xurshidbekni o'zlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xurshidbek, aka. o'zi yaxshimi? Sizlar kelib qoldingiz, Faridin aka. Aha. Qo'zini boru, zo'ri keldi. Hamma yo'q 3 million 32 bo'lib ketyapti narxlar. Hop. Bugun 20 dan bitta qilamiz narxni. Laykni bosib, kommentariyani portlatib tursa, narxni yengil qilib beramiz. Narxini arzon qilib chiqarib berasiz. Bitta obunachi olgan narxda qo'yib beramiz. Mana bitta obunachimizga. Bugunga nechta keldi endi? Bugunga bir 50 bosh oshiqroq bor. 50 dona oshiqroq bor. Bularni, akalar, partiya partiya qilib chiqaramiz. Birinchi partiyalarimizga nechta? 16 bosh. 16 dona. Hammasi qo'chqormi? Bitta sovlig'i bor. 15 ta qo'chqor, bir dona sovliq. Qani sovlig'i? Sovlig'i ham shu yerda. Sovliq deyamiz. Bir dona sovlig'i bor ekan, qolgani hammasi, akalar, qo'chqor. Dumbalari tikka dumba. Mana ko'rib turibsizlar. Sovliq ham zotqa. Sovliqdan haqiqiy ishqibozi boqamiz deganlarga tashlab qo'yasizlar mana. Qora kashta. Bir dona sarig'idan bor ekan, qolganlari hammasi qora kashtalardan. Bular endi qachon yetib keldi? Ular kecha kechqurun yetib keldi. Kecha kechqurun yetib keldi. Yeb ichari demak, Sinovdan o'tdi, sinov oshiradi yana bir hafta. Sinovda o'tibdi. Bir haftaga garantiya beraveramiz. Bir haftaga kafolati bor, sinov oshiradi. Chiroyli qilib yungilarni olib qo'yilibdi, akalar. Mana sarg'ish quvozlariga bir dona bor ekan. Xo'p, yoshlari-chi? Ular aka 4-5 oylik. 4-5 oylik atrofida, bo'ylari 70 плюс минус oshirsin. 70 плюс минус ga ketaveradi, lekin chiroyli qo'zilar ekan. Bir yerga narxini qanchadan deymiz endi Narxini bularni? yo'lda beramiz. Ertaga 3 million 32 yo'q narx. Tushib beramiz narxini chiroyli qilib. Siz bizni kanalimizda mehmonsiz. Narxini kelishtirib, Narxini yo'lda beramiz, Fahrim aka buni. Qanchada hammasini bir yerga olamiz deganlar. Hammasini olsa, 2 million 800 mingdan kami bor. 2 million 800 mingdan kami ham bor. Kami bor. Kami bor. Qancha? Kamimi? Yopishtirib aytingchi. Ha, qo'lni bering. 100 mingdan kami. O'zi ko'ryapsiz, 3 million 32 qo'yyapti asosan qo'ylar. Hop. Narxi yangiligimiz uchun narxini yo'lda beramiz, yo'lda qo'yyapmiz. 2 million 800 ming so'mdan hammasini bir joyga olsa, yana o'tib beramiz. Buni qarang. 2,5 million so'mdan bir yerga. Hay, endi 16 arzon dedimmi? arzon qo'yamiz sizlar. Ya qo'ylar zo'r. Qo'ylar zo'r. Puli ham yaxshi. Puli ham yaxshi endi. 2,5 dan ziyon qilib qoldi. Bir yerga mana. Bitta obunachimizga maza qilib boqisha. Shu 28 endi. Telefon qilsa, o'zlariga xayrga o'tib beramiz, mayli. Qancha o'tib berasiz? Telefonni o'tib qo'yaylikmi? Bo'ladiganini ayting. Ha, bo'ladigan 2 million 700 ming so'mdan bir joyga olishsa. Barakasini bersin mana. 2 million 700 ming so'mdan bir yerga ketaveradi. Bo'pti, telefon qilishadi o'zlariga, oz-ozdan yo'l qo'yib beradigan joyi bor. Hammasini olishsa, yo'l qo'yib beramiz. Tanlab olsa, плюс минус i bo'ladi. Tanlab olishga плюс минус i bo'ladi. Tanlab olsa, плюс минус i bo'ladi. Yarmidan bo'lib olishsa-chi? Ketaveradi оптом narxda. 10 ta olsa ham ketaveradi. Ha, оптом narxda ketaveradi. Endi haydab olsa, nechta olsa ketaveradi. Доставка lari qanday bo'ladi endi bular? Доставка si kelishmagan holda beraveramiz, qayerdan bo'lsa. Demak, O'zbekiston bo'ylab Boradi. kelishilgan holda ketaverar ekan bular. Ha. Mana akalar, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar, olamiz deganlarga tavsiya qilaveramiz. Qo'ylar zo'r. Xo'p, bo'lmasa bu birinchi partiyalarimiz. Bundan keyingi qanaqalari bor? Bundan ancha pastroq endi bo'lib bo'lib qo'yganmiz. Obunachilarga yaxshi ko'rinish uchun. Ko'p bo'lsa ko'rish qiyin. Ozroq bo'lsa, yoqqan tanlab olishaveradi ko'rib. Bora bora narxi tushib boraveradi bularda. Aha. Akalar, ikkinchi partiyalarimizga pul arzonroq variantida so'raganlar uchun soni nechta bulardi? 20 bosh. 20 dona, ikkita obunachimizga bir kishi olsa ham ketaveradigan variantida. Yoshlari 3-4 oylik. 3-4 oylik atrofida. Bularni endi hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor ulardi. Sovlig'i ham bormi? Yo'q, sovlig'i yo'q, hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Akalar, mana dumbalar tikka dumbasidan. Bir dona oqidan, bir dona ko'kidan, qolgan hammasi qora kashtanlardan. Narxi ham bor, barindagi sovliq narxida bo'ladi. Asosiysi pulida deydi-yu bularni. Narxini ham sovliq narxida beramiz. Oyoq qo'l o'zi suyakcha variantida, akalar, mana. Ukol vaksinalari bo'lgan. Bo'lgan. Borgandan keyin bir qator o'zlari qildirib olishaveradi. Urug' olishaveradi qildirsa. Bularni ham garantiyasini beramizmi? Ha, uni ham bir haftasini olishaveradi. Uylariga borgandan keyin bir hafta. Sababi har xil odam olishi mumkin-da, shuning uchun aytib qo'ygan yaxshi. Endi narxini aytaylik buni. Narxi aytdik, sovliq narxida beramiz. Sovliqda narxida akalar, chiroyli qilib. Bitta gap aytib aytamiz, uzamiz buni. Yungilari olib qo'yilgan ekan bularga. Tayyor, buni narximi? Tayyor. Keyin qo'lda bering. Ana bo'lsa siz obunachilaringizga bo'lsin. O'zi ko'ryapsizda, 26 2,5 qo'yyapti, sovliqda ham. Buni hammasini olsa 2,5 milliondan. Kami ham bor. Nech pul? Endi kam o'zlariga aytasiz, nech bo'ldi? Shu bersangiz ular ham so'rashadi. Bizga qancha arzon qo'ysangiz shuncha yaxshi. Bo'ldi, mana oxirgi narximi? 50 mingdan maydalaymiz. 24 dan bir joyga olsa Samarqandgacha ketaveradi. Barakasini bersin. Mana 2 million 400 ming so'mdan Samarqandgacha akalar. Mana bu qo'chqorga bitta-bitta like bosib ko'rasizlar. Hammasi qo'chqor, kichmasi yo'q. Yo'q. Badani yaxshi. Borgandan keyin oz-ozdan yem berib o'rgatib olamiz deganlar telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Realni olamiz deganlarga videolari tashlab beriladi. Sabab olyapti turgan odam ko'rib olgani Ha, yaxshi. tashlab beramiz. Iloji bo'lsa kelib ko'rib olsin, tepasiga lokatsiyalar tashlab beramiz. Ana imkoniyati borlarga kelib ko'rib tepasida olishni maslahat beraveramiz. Imkoniyati yo'qlarga hamma ma'lumot beriladi. Bundan keyingi yana bormi yo bu Yana so'nggi bor, partiyalarimiz? bundan keyingi Ayiqpolvonlardan bor. Ikkita uchtaga qanday bo'ladi narxi? Optimga aytdik, donagachi. 100 ming so'm plyus, 100 ming so'm minus. Oshcha ko'p emas. Ha, o'zingiz tanlab bersangiz 100 ming so'm minus. Plyus minusi bor. Katta kichigiga qarabda. Lekin 4 ta olsa ham shunday haydab olsa optim narxda ketaveradi. Eng kami 4 ta olamiz deganlarga akalar optim narxda. Haydab Telefon olasiz. qilasizlar, u yog'i telefonda kelishilaveradi. Aytilgan summadan ham oz-ozdan yo'l qo'yib berasiz. Ha, yo'l qo'yib beramiz. Hammasini olsa bir joyga 20 tasini. Endi akalar so'nggi partiyalarimizga yanada pul arzonroq variantida. Hammasi Qo'chqor. qo'chqor, sovlig'i yo'q, pichmasi yo'q, Yo'q, bari qo'chqor. kasali yo'q. Yo'q, yasham. Kasal bo'lsa shunday Mana qo'zilar qaranglar akalar, nima Bularni deyapti? qarang, bunlarni Janivar. qarang. Bir-biridan badani semiz, chiroyli qo'zilar ekan. Bir dona sarig'idan qolgani hammasi qora kashtalardan. Yoshlari Yoshlar 3 oylik plyus bular. 3 oylik plus. Aha. Soni nechta buni? Soni 23 ta. Soni 23 dona, 2 dona qashqasidan bor ekan. Mana akalar. Bularning endi narxini qanchadan deymiz? Qo'zilar zo'r. Ko'rgan odam buni puliga qiziqadi. Bularni hammasini olsa Hammasini bir yerga. 2,5 milliondan o'tib beramiz. Lekin kichkina qo'zi emasda, ha, junlar juni bilan aytsa nima bo'lishi mumkin u? Juni oshchaga 2 santi juni bo'lsa ham, lekin oyoq qo'li bor. Yo'q, badani yaxshi, mana yoqqanini video qilib tashlab berishadi. Kelishtirib aytangchi bir yerga. Yaxshi bo'ldi shekilli narx Faxriddin aka. Ha, bo'ldi, mana bu degan 2 mingdan keyin 23 dan bir joyga ketaveradi. Hammasini olishsa. Ikkita tanlab olishga 24 dan. 2 million 300 ming 2 so'mdan. million 300 mingdan yo'q. Hammasini olishga 2 million 400 mingdan yo'q, tanlab olishaveradi. Bitta olishadimi, ikkita olishadimi, доставка sini kelishamiz. Доставка si kelishilgan holda ketaveradi. Mana akalar. Bitta olamiz deganlar ham telefon qilaverasizlar. Mana qo'zilar qaranglar. Qulog'i ham aka shuni ushlaylik mana buni. Eng kichkina shu, lekin rangini ham qarang, novvot rang. Novvot rang. Qulog'i ham butun ekan bu qo'zini qaranglar lekin. Ha, buni zotqa tarbiyalaydigan o'zi. Haqiqiy ishqiboz va bular endi jicha o'sgandan keyin o'zi tulashni boshlayveradi. Ha, o'zi tulaydi. Yoshiga yetsa. To'rtta bor ekan shunaqa rangida. Beshta. Qolganlari akalar ko'rib turibsizlar, hammasi 2 million 300 ming so'mdan. Bir joyga bo'lsa ketaveradi 20 tasi. Bir yerga. Xayri bor. Xayrini qilib beramiz ozginadan, lekin ko'p emas. Ozginadan xayrini qilib beramiz. Mana. Xo'p, endi bugungi videolarimizga shularmi? Ha, shular. Faxriddin aka. So'rag'anlar uchun topib berilaveradi. Ha, qo'y, serob yana kelyapti. Xudo xohlasa ertaga yangi partiya yana yetib keladi, 100 ta oshiqroq qo'y. Gap yo'q. Xo'p akalar, keyingi videolarimizda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar. Like bosib, qo'llab-quvvatlab, shunaqa qo'zi olamiz deganlarga tashlab qo'yaverasizlar.